Mening yurtim telekanali, boshqa telekanallar xususan hatto prezident devoniga ham bir necha bor ushbu masalada murojaat qilgani Jumanazar ota o'zini televizorga olib chiqishini so'rab bir necha bor telekanalimizga ham murojaat qilgan. Shunda kallasini chiqarib menga qarab, "Keling Jumanazar, keling" deb. Shunda ikkita odam, oqsoqol odam bizni kutib olishdi. Ana shu quchoqlashib ko'rishdi. "Ey, mana bu" dedi. "Qizim alaykum" dedi. Aniq ko'rdim, gaplashdi. Dedi, peshonamga mana shunday qo'lini qo'yib, ikki marta siladi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, Imkon TV kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Shoh Ergashev. Agar kanalda yangi bo'lsalar, obuna bo'lib qo'yinglar va albatta like bosib, kommentariy yozishni unutmang. Qanunda biz bugungi videoda boshladik. Bugun yana o'sha internetni portlatib tashlagan Jumanazar aka haqida gaplashamiz. Ko'plab talablar bo'ldi, aynan shu videoni davomini chiqarishdi. Mana talablarga binoan video davomini chiqaryapman. Yana bir narsani so'rardim. Kommentariyada meni so'kmasinglar deb, chunki men bu yerda hech qanday men ishim faqat har qanday ma'lumotni sizlarga yetkazib borish. Shuning uchun so'kilmasdan to'g'ri o'z fikrlar bildirsanglar juda ham xursand bo'lardim. Qani unda yana ketdik. Shu Jonboyga yetganimda shunday bir osmonga ko'zim tushib qoldi. Qarasam, quyoshdagi narsa yorib oldimga qarab kelyapti. Shunda qaraganimda men oyog'im ishlamay qoldi. Ko'taray desam ko'tarolmaymanchi, ya bir chekaga ololmayman. Shu menga juda ham yaqin kelib turib, menga qolgan 3-4 metr qolganda shu tonkani bo'yiga qirg'oqqa tushdi. Faqat meni ko'zimga ko'rindi. Shubhali bir taxminan 2-3 minutga yetmasdan ichkariga qarab, eshigi ochilib, kelib bir ayol kishi shunda kallasini chiqarib, menga qarab, "Keling Jumanazar, keling" dedi. "Keling Jumanazar" degandan keyin oyog'im yengil bo'lib qo'yibdi. Tarakadan tushdi. Shunda ikkita odam, oqsoqol odam bizni kutib olishdi. Ana shu quchoqlashib ko'rishdi. Men oxirida keyin men bilan kelganda meni mana shunday ikki belimni ushlab turib qo'li bilan. Ushlaganda qo'lini men sezmaganman. "Mana bu" dedi. "Xizr alaykum" dedi. Aniq ko'rdim, gaplashdim. Meni peshonamga mana shunday qo'lini qo'yib, ikki marta siladi. Mana sizlar videoda ko'rdinglar. Birinchi videoda ko'rganda o'zim to'g'risi bu odam endi sog'lom odam. Pul ishlash maqsadida shu videoda olib shu gaplarni to'qidi deb o'ylasam, bu inson iymoni ham, bir insofi ham, insoniylik g'ururi ham yo'q ekan, chunki videoda o'zingizlar ko'rdinglar nima deganini. Bu meni shaxsiy fikrim albatta, bu meni shaxsiy fikrim, hammani o'zini shaxsiy fikri bor. Sizlar ham fikringizni bildirishga sizlar ham haqlisizlar. Va yana o'sha Jumanazar akadan intervyu olgan qiz, ya'ni Mening yurtim telekanali jurnalistini Abrashena videosi chiqdi. Uni ham ko'rishlar mumkin, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar. O'zini o'zga olamga borib kelganligini iddao qilayotgan Jumanazar otaning qissasi sizda ijtimoiy tarmoqlarda biroz boshqacharoq tarqal qilinmoqda. Mening yurtim telekanali, boshqa telekanallar xususan hatto prezident devoniga ham bir necha bor ushbu masalada murojaat qilgani Jumanazar ota o'zini televizorga olib chiqishini so'rab bir necha bor telekanalimizga ham murojaat qilgan. Va ushbu murojaatlarini inobatga olgan holda Mening yurtim telekanali markaziy studiya muxbiri sifatida otaxon bilan suhbat olib borganmiz. Lekin ushbu suhbatimizni to'laligicha efirga berilmagan, montaj qilingan holatda bizga shunday murojaatlar ham kelib turadi degan mazmunda efirga uzatilgan. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqagan 8 daqiqali na mening yurtim telekanali na markaziy studiya logotipisiz efirga ketayotgan videolarga esa qiziqqonlik bilan javob qaytarmasligingizni va hayratga tushmasligingizni so'raymiz. Chunki bu otaxon bizning murojaatchimiz. Biz esa ularni jurnalist sifatida eshitganmiz xolos. Mana aziz do'stlar, videoda ko'rdinglar, xulosa chiqarish o'zingizlardan. Har bir insonning o'zini aqli, o'zini fikri bor. Nima deymiz? Ha, insof bersin bunaqa insonlarga, insof bersin. Hamisha tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Hammalarda ishlaringizga omad, sog'lik, salomatlik.
keyingi yaxshi foydali videolarda ko'rishguncha xayr, sizlar bilan shoh Ergashev bo'ldi. Imkon TV kanalini kuzatishda davom eting va albatta like bosib, kommentariy yozishni unutmanglar. Ko'rganda ko'rishguncha xayr.